Olti uch shashligi haqida fikringiz? Olti shashlik haqida fikrimiz, shashliklar juda zo'r. Undan tashqari, mana so'y go'shti, masalan, Qashqadaryo viloyati mol go'shtidan Qashqadaryo viloyatlari ham Dahshat. Yeha, ta'mi og'izga qoladigan darajada. Номер один. Номер один. Gap yo'q aka, rahmat. Aka, sizlar bunaqa O'rdak shashliklari номер один. O'rdak, ha? Sizga o'rdak shashligi yoqadi. Hammasi uni qo'y jizlarini aytsam, aka, lab bilan yeyaversa bo'ladi. Erib ketadi. Yerib ketadi. Gap yo'q aka. Sizlar bir nima degan aka? Olti-uchta taomlardan yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz deydi-ku. Gap yo'q aka, gap yo'q. Shundayda. Ha, zo'r yo'qadi. Zo'r, номер один hamma tomonlama. Номер один aka.